Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli Gulnarega obunachilari, qarindosh qozlari, bormisizlar, omonmisizlar? Xorazm viloyati Gullan tumani Proda elidan sizlar uchun yana arzon byudjetni vayron jujalarimizni topib qo'ydik yurtdoshlar. Ko'rib turgan jujalarimiz bir oydan o'tgan, yeb ichishi, piripkalari hammasi qilingan yurtdoshlar. 100% sog'lom. Ko'rib turganlaringizday bu yerda xohlaganingizcha bor optim joyidan yurtdoshlar ko'rib saylab bemalol olishlaringiz mumkin. Agar ko'p olsangiz dastlabki xizmatlaridan bor. Ko'rib bir qator baho beraverasiz yurtdoshlar. Bu yerda jami 2000 dan dedim akamiz, 1000 bor, xullas telefonlashib, telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz pastga, bemalol telefonlashib, shundan kelishib olishlaringiz mumkin. Ko'p olsangiz dastlabkidan bor. Bahasi 16.000 so'mdan yurtdoshlar. 16 dan. Agar ko'p olsangiz bu ham kelishiladi. Xudo xolasa yo'q qolmasdan burun tez telefon qilib aloqada bo'lib turaverasizlar akamiz bilan. Hozir izindagina jujalarimizni ko'rsatamiz. Bu jujalarimiz 15 kunlik. Xudo xolasa 1 oylik bo'lgan vaqtida ularni ham sotuvga chiqaradi. Jami 2000 dan dedi adashmasam akamiz. Bo'lmasa ko'rib baho beraverasizlar. Ana ikkinchi xo'ramizdagi jujalarimiz ana shularimiz 15 kunlik dedi adashmasam akamiz. Bulardan ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Bularning ham yeb ichishlari hammasi zo'r yurtdoshlar. Ko'rib turganlaringizdek zo'r edi, bog'ib kalaytib qo'yibdi akamiz. Xudo xolasa bular ham sotiladi. Telefonlashib bemalol tartishib olaverasizlar akalar. O'zlarimizning mesni jujalarimizdan iri tovuq bo'ladi xudo xolasa. Bir qator ko'rib baho beraverasizlar. Hammaning parrandasini, barakatini bersin yurtdoshlar. Shunda xizmatlaringiz bo'lsa, nomerlarimiz bor, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Tez telefon qilaverasizlar xudo xolasa. Xohlaganingizcha bor ana, ko'rib turganlaringizdek, yeddi xazinaning biri deganda yurtdoshlar, xohlaganingizcha bor ana. Saylab olaverasizlar. Ko'p bo'lsangiz aytib o'tganlardek dastlabki xizmatlardan bor. Yana uchib siymayotir xo'ralarimizga yurtdoshlar. Bo'lmasa pastdagi raqamga telefon qilaverasizlar bemalol. Xudo xolasa hammaning parrandasini, barakatini bersin.